Menga qara. Pulim nima kamayib qoldi? Gapir! Oyijon oluvdilar. Bolaga kiyim olaman duvdilar. Oyim oldilarmi? Ne menga aytmading? Ne bir og'iz aytmading? Kallang ishlamaydi sani. Necha marta aytganman? So'ramasdan olma. Avval so'raganda. Oldilar-da. Beling og'rib topmagansan-da pulni. Tekin tomoqli. Oyi, siz ishingizmi? Ha o'g'lim, nimaga kelinga baqirasan? Men oldim o'sha pulni, men oldim. Nima qilibdi shunga? Nima qilibdi? Ey, oyi, bu mani pulim. Tiyin tiyinigacha misqollab yig'yapman o'sha pulni. Mashina olaman deb yig'yapman. Qachongacha peshkom yuraman? Bir og'iz so'rasanglar bo'ladi-yu axir o'sha pulni. Qiynalib topyapman o'sha pulni. Kechir o'g'lim, bilmabman. Men o'ylabmanki, bolamni puli meni pulim deb o'ylabman. Nevaralarim yupun kiyinib kasal bo'lmasin deb shu ishni qilgan edim. Kechirasan. Hech ham xavotir olma. Nafaqamni olsam, pulingni shundoq joyiga qo'yib qo'yaman. Xo'pmi? Kelinga baqirma. To'g'ri aytisharkan. Eringni pulini o'ynab ishlat. Bolangni pulini o'ylab ishlat deb. Boshqa qaytarilmaydi. Meni kechir. Savolim bor pulingda.